Siz 3 ta, 4 ta aka ukalar bir xonadonda qisilib o'tiribsiz. Xonadon xarid qilib chiqib ketay desangiz, naqd pulingiz yo'q. Diamond Building qurilish kompaniyasi sizga bunday imkoniyatni yaratib beradi. Endi siz Diamond Building qurilish kompaniyasidan boshiga 30% to'lov, qolganini 24 oyda bo'lib-bo'lib to'lash evaziga xonadon xarid qilishingiz mumkin. Hozir biz Toshkent viloyati Yangiyo'l shahrida joylashgan, mana ko'rib turibsizlar manzarani. Кольцевой ni oldida chap qo'limizda tipografiya bor. Tipografiyaning yonboshida 6 etajlik Diamond Building qurilish kompaniyasi xonadon qurmoqda. Eng asosiysi, xonadonimiz под ключ holatida topshiriladi. Bir xonali, ikki xonali, uch xonali, pulingizga yarasha kelib, bemalol xarid qilsangiz bo'ladi. Batafsil ma'lumot olish uchun quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling yoki Diamond Building qurilish kompaniyasi Instagram kanaliga obuna bo'lib, batafsil ma'lumot olishingiz mumkin. Xonadonlar muborak bo'lsin. Eng asosiysi, siz chiroyli xonadon va chiroyli manzarani ham sotib olishingiz mumkin. Ushbu videoni yaqinlarga, qarindoshlarga, uy ololmay yurgan jigarlarga yuborib qo'ying. Balkim siz orqali bir xonadon sotib olsa, savobiga sherik bo'larsiz. Yangi uylar barchaga muborak bo'lsin. Ha, bizni duo qilishni unutmang.